Assalomu alaykum hammaga qizlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Mana mana shu dasturxonimizdan O'zbekistonga jo'natyapman. O'zbekistonda nalichi bo'ladi. Qizlar, buni 12 ta salfetkasi bor va 3,5 metr salfetkasi mana shunaqa, juda ham chiroyli. Kachitasi ham a'lo darajada. Kipirlarini ko'rganingizda juda ham chiroyli qilib ishlangan qizlar. Mana metri mana mana bu yozilyapti. 160 ga 350 12 ta salfetka. Keyin mana bunaqa salfetkalardan bor qizlar. Keyin mana bunaqa sochudan jo'natyapman o'tgan. Buni ham kachitvasi juda ham chiroyli. Modelka. Va buni bannisi ham bor qizlar. Uzr gapirishda sal qiynalyapman. Azgina mazam yo'rog'ida xafa bo'lmasin degan umiddaman. Va qizlar, mana mana bu banni xalatdan ham O'zbekistondan alichi bo'ladi. Buni esingizda bo'lsa Xorazmga ham jo'natgandim. Hozir bularga ham jo'nataman. Bularga hali yana boradigan narsalar bor. Teglari yipirli, kachitvasi zo'r, banni xalat qizlar. Keyin mana mana bitta mana dvoykalarimiz, troykalarimiz bor. Ishtoni bilan mana bitta modelkalarimiz bor. Bularni keyingi videoyimda hammasini ochilgan holatda ko'rsangizlar bo'ladi. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda inshaalloh ko'rishmasiz.